Bismillahirrahmanirrahim. Yangi darsni davom ettiramiz. They ular see ko'rmoq and va hear eshitmoq small kichik animals hayvonlar. Endi ushbu so'zlar ishtirokida gaplar ko'rsak, e'tibor qilamiz. They see deb gap tushsak, tarjimasi ular ko'radi. Animals see hayvonlar ko'radi. Owls see boy o'g'lilar ko'radi. You see, sen ko'rasan. Endi hear so'ziga tutamiz. They hear. Ular eshitadi. Animals hear. Hayvonlar eshitadi. Owls hear. Boy o'g'lilar eshitadi. You hear. Sen eshitasan. Endi mana shu ko'rmoq va eshitmoqni biriktiramiz. They see ular ko'radi and va hear ular eshitadi. Endi biriktirsak, ular ko'radi va eshitadi. Endi animals see and hear desam, hayvonlar eshitadi va ko'radi. You see and hear desam, sen ko'rasan va eshitasan. Owls hear and see desam, boy o'g'lilar eshitadi va ko'radi shakli hosil bo'ladi. Ana endi see animals. Hayvonlarni ko'rmoq, hear animals. Hayvonlarni eshitmoq, see owls. Boy o'g'lilarni ko'rmoq, see you. Seni ko'rmoq. Xo'p, yana nima deyishimiz mumkin? Hear you. Seni eshitmoq. Hear owls. Boy o'g'lilarni eshitmoq. Endi shunga sifat qo'shamiz. See small animals, kichik hayvonlarni ko'rmoq. Hear small animals, kichik hayvonlarni eshitmoq va hokazo gaplar tuzishligimiz mumkin. Endi biriktiramiz hammasini. They see ular ko'radi and va hear eshitadi. Small kichik animals hayvonlarni. Demak, bugungi o'rgangan gapimiz they see and hear small animals. Ular kichik hayvonlarni ko'radi va eshitadi gapi va biz yuqoridagi tarzda mustaqil gaplar tuzishlikni o'rgandik. Bu bugungi darsimiz edi.